Перешич, Чкареге, Левандовский, Мюллер, зарба, гол, Бавария. Төртінші дақиқа да жоқ. Мана шундай шиддатли старт алмоқта. Донда яңа позиция топып берді. Бір ойда болды. Оларға фликтан басқа қазір күнде hiç kim керек емес. Альба! Вафта гол! Қандай драма! Алаба! Набри, ажой пас Перешич. Yana bir uzatma. Yok, bu zarbaydı. Ivan Perišić. Zarbaga aylangan bo'lishi mumkin. Mana bu nuqtadan yaxshi ko'rinsa kerak. Mana qarang. Qarayapti, boshini ko'tardi, burchakka qaradi. Zarba, zarba shekilli. Amalga oshirmayapti bugun. Mana bu yerda tezlik hal qilishi mumkin. Tezlikda Gnabry o'tib ketdi. 3-1 Bavariya himoyani yorib tashlayapti. Shunchaki shunaqangi pas Goretzka, Leon uzr, Müller eng zo'r assistent. Assistlar bo'yicha De Bruyne'dan yaxshi natija qayd etgan edi Müller. Balan sakladi Gnabry, ammo zarba berishga noqulay edi. Kimmich ikkinchidan bag'ishladi. Nimalar bo'lyapti? Nimalar bo'lyapti? Thomas Müller markazda bir o'zini qoldirishyapti. Asli genlari uning qoni hujumchi-ku baribir. Suarez yaxshi fin zarba. Ana boshlandi. Ana boshlandi. Luis Suarez chiroyli gol urdi. Qanday yakunlovchi kuchli aniq zarba. Flik tushundi. Qarang, qarang bu Davisni. Qarang qanday yorib kirib, qarang qanday golni u sovg'a qilyapti Kimmichga. Hozir Bavariyaning ikkita qanoti tayyorini kutib turdi. Mana bu fintni qarang, Semedo. Semedo fol ishlatsa ham bo'lardi, bu pas bermadi Coutinho. Hayajonlanganidan avvalgi yiqilib tushdi. Yo, Lewandowski. Coutinho'dan ideal uzatma ve Robert Lewandowski özünün 14. golünü vurdu. Endi bunisi hisoblanishi aniq. Gospod tekshirib ko'rishar. Bu endi hammadan o'tib tushdi 7. gol. Shu bilan yana to'xtayotgani ham yo'q bo'lmaydi. Shu bilan yana 8-chi gol. Uzr so'rayapti Coutinho, boya esidan chiqib qoldi uzr so'rash.